Dekorativni rekalar va panellar oqtari yuribsizmi? Biz Toshkent shahriga yetib kelganmiz, showroomda turibmiz. Narxi necha pul? Qatlagacha dastakka bor. Buni qanday qilib o'rnatamiz degan savollar va narxlari to'g'risida to'liq ma'lumot beramiz qo'limizdan kelgancha. Kimdir qiziqib yurgan bo'lsa va manaqa shumliklar ham chiqdi. Shu to'g'risida ham ma'lumot beramiz. Dahshat o'tdi. Bir taraflama shumni yo'qotadi, ikkinchi taraflama issiq, sovuqdan va ofisingizmi, xonangizmi qatga qo'ysangiz juda ham chiroyli turadi. Eng ayniqsa bor-ku, buni olganingizdan keyin uyni bo'yab, netib, usta chaqirmay, shunday qo'yib beryapsiz, zo'r chiroyli turadi ham. Ofismi farqi yo'q, qatga qo'ysangiz ham. Shu to'g'risida ma'lumot olamiz, bizda yangilash 10 tarafta qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Bosib qo'ysangiz, shunaqa videolar birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Va bittadan like bosib, do'stlaringizga podlisa qilishni unutmanglar. Birinchi navbatda o'zlaring bitta ko'rib olasizlar, keyin narxi, nechiga necha razmeri va nimalarga ishlatsa bo'ladi, qatlarga ustalari bormi, ustani qatdan topamiz degan savollar hammasi xudo xolsa inshaalloh to'liq video qilamiz. Buni keyin qancha obyomda olish kerak degan savollarning hammasini berib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar, mana bu rekalarda mana assortimentli necha xil kerak. Endi aka, sraz rekadan boshlaydik. Nodir aka, rekalar nechiga necha razmer, necha xil vibr bor bu, qatdan keladi, qanaqa stanoylar, o'zingiz bir ma'lumot bersangiz aka. Hammasi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. O'zimizning mahsulotlarimiz. Xo'p. Hozir bu yerda bizda 4 xil razmer mavjud. Hammasi nimada ko'rsatiladi? Razmerlar aytib o'tiladi. Boshqa xil razmerlar kerak bo'lsa, katta obyomda qilib beramiz. Mayda obyomlarda qila olmaymiz, chunki buni ishlashga qancha nimasi bor, liniyalar almashadi, qimmat bo'lib ketadi. Ha, agar unaqa bo'ladigan bo'lsa. Hozir biz sizda hozir 4 xil razmerda bor. Xo'p, buni narxi qanaqa hisoblanadi? Donagami, kvadratgami, qanaqa? Bular donaga hisoblanadi. Hammasi o'sha nimada ko'rsatib o'tib ketaman. Aytib o'tiladi buni. Nimada yozib ber, price listlarimiz bor, beraman. Uni iloji bor. Bunga vaqt juda ko'p ketib qoladi, hammasini aytsa, chunki 70 xil mahsulot bor bu yerda. Xo'p, eng arzon necha puldan eng qimmat necha pulgacha? Hech bo'lmasa boshlanishi yo'q, qimmatini aytasiz. 300 ming so'mdan 400 450 ming so'mgacha chiqadi kvadratlari. Bular rekalarda. Yo'q, umuman mana shu yerdagi mahsulotlarning hammasi. Ha, demak, hammasini aytyapsiz, demak, hammasini aytib o'tyapsiz. Endi, xo'p, buni oladigan bo'lsa, uyga ham, ofisga ham, oshxonaga ham qatkadir qo'yadigan bo'lsa, ustasini qayerdan topamiz deyishadi. Ustada muammo yo'q. Oddiy holatda bo'ladi. Oddiy holatda qilinadigan narsalar. Iloji bor oddiy holatda. Da. Zo'rku, keyin yana shu orada bitta narsa, buni olib sotmoqchi bo'lganlar, yo bo'lsa vodiydan diller chiqsa qanaqa ishlatsa bo'ladi? Shart-sharoitlarini kelishilgan holatda albatta barcha viloyatlarga dilerlar bilan ishlash tarafdoriman. Imkoniyat bor. Faqat shart-sharoitlarni uni o'zaro kelishgan holda, hammasi kelishilgan holda. Xo'p, rekadan tashqari mana bu masalani ko'rib turibman. Bular oddiy holatda endi ustalar tushunadi nimaligini. Bizga to'liqroq tushuntirib bering. Bular nima o'zi aslida? Oddiy dekorni qanday montaj qilsa, buni ham xuddi shunaqa montaj qiladi. Xohlasa rekaga o'tkazadi, xohlasa suvoqni ustidan shunday kleylab qo'yadi. Bu muammo emas. Buni ham demak, oddiy dekorni qanaqa qo'ysa, uni ham xuddi o'shunday qo'yib turib, demak, buni ham xohlagan hali o'sha dekorni ishlatib yurgan ustalar qo'yaladi. Da. Iloji bor. Xo'p, bularning kvadrati qanaqa? Yo, uni 300 ming so'm yo'qmi? 300 ming so'm. Hammasi narx-navolarni prosesda qo'yib beraman. Yo, endi bitta narsada, demak, bizni narx-navolarni bir qator aytib o'taylik. Hozirgi kundagi narxi bu 300 ming so'mdan. Da. Buni bir oydan keyin ko'rishingiz mumkin, ikki oydan keyin ko'rishingiz mumkin. Narxi yo oshishi mumkin, yo tushishi mumkin. O'shani aytib o'taylik. Bu hozirgi kundagi narxi, demak, kvadrati 300 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. To'g'ri. Hop, undan tashqari manaqa xona bo'ladi xon, yo bo'lsa xonani chiroyli qilib ajratib turadi xon. Bu nima deyiladi? Xonalar aro bo'linma, meshkomnatning peregorodka deymiz. Xo'p. Xonalarni orasiga qo'yib qo'yadi. Montajlari, nimalari qulay buni ham juda ham. Buni ham oson o'rnatish. Oson, juda ham oson. Xo'p, keyin aka, manaqa tumalarroq varianti turibdi. Ya'ni bu nima deyiladi buni? Qanaqa varianti deyiladi? Bular ham dekorativni panellar, faqat avvalgi variantda bu ko'rinishi ikki xil variantda ko'radi o'zi, kak 3D ga o'xshab ikki xil variantda ko'riladi. Ha.
Ko'rinishi bunisi. Ko'rinishi. Keyin anaqa yiltiroq ham qo'ysa bo'ladi, uy qo'ymasa ham bo'ladi. Buni obrazis, bu to'g'rimi? Prosta qo'ysa bo'ladi degan maqsadda qo'yib qo'yibmiz. Demak, mana shunaqadan yiltiroq-yiltiroq qilsa ham u ham tilloq rangga o'xshab chiroyli ofis bo'lib turadi. Mana mandaqa bo'lib turadi, mana xolasiz mandaqa qilib bo'lib turadi. Xolasiz oddiy yonida turganda qoragina bo'lib turadi. Zo'r. Keyin menga aka ichkarida mana yangilik. Bu nima bu? Biz hali O'zbekistonda yo'q narsa qoruvchilar bu. Va qanchadan tushyapti buni kvadratlari? 220 ming so'mdan sotilyapti kvadratlari. Xo'p. Buni biz montaj paytida ishlab chiqargan paytimizda montajda qiynaldik. Sababi qiynalmadik-ku, osongina montaj bo'ldi, lekin to'g'ri joy topib qo'ya olmaganmiz, o'shaning uchun mana shunaqa turibdi. Ata shunda ham chiroyli turibdi. Ata juda ham chiroyli chiqadigan narsa. Demak, hali bortmaga o'sha chiroyli 3D fasonga o'xshab turibdi. O'zi 3D fason. Ya, o'zi hali turishi o'shanga endi anaqasini xolasam uni g'ish-g'ish qilib qilib berishda iloji bor. Bor, bor. Yo, razmeri bir xil, mana shu razmerda chiqadi. Faqat mana bu liniyani olib ketish kerak. Kamroq ko'proq kesib boshqa shu muammo bo'lgan boshidan. Ha, boshidan. Uni hozir o'zi yo'q qilgansizlar uni. Hozir u muammosini. Yo, u muammo emas. Biz montajda o'zimiz bilmaganmiz shunaqa bo'lsa, endi biz uje 1 yildan beri qo'yapmiz, chiroyli variantlari chiqyapti-da. Biz birinchi ishlab chiqarilganda qo'yilgan mahsulot bu. Endi buni ko'rdilaring. Mana boshda bitta narsani aytish esimga chiqdi. Necha xil rang va assortimentlar bor? Ranglarimiz juda ko'p. 50 xil atrofda assortimentimiz bor. Asosiy yo'lda qo'yilgan narsa 20-22 xil atrofida rang. Eng xato bo'lsa 20-22 xil atrofidagi to'xtagan ranglarimiz. Rangga albatta orqasiga yeta olmaysiz. 50-70 xil atrofida rang bor. Bor-a? Keyin o'sha yerda o'zida bitta narsani videoda ko'rinmayotgandir. Videoda shunday yerga qo'ysam, plyunchlar ajoyibidan yangilikdan yasab qo'yibsizmi? Bular nech pullar va qanaqa bo'lyapti narx-navosi? Aytib o'tsiz. Bularni narx-navosi price'da ko'rsatilgan bo'ladi. Palasali yaqinda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Yevropa plintus bu. Yevropa plintus bu ya. Ha, ikki xil klassikiy yevromiz bor. I buni yaqinda yo'lga qo'ydik. Palasani xohlagan nikel rangni, qora rangni qo'yib berish imkoniyatimiz bor. Ha, buni ham iloji bor. Rangini o'zi tanlagan rangda qo'yib berish iloji bor. Bor. 1 metri mash palasalilari 22 ming so'mdan tushadi. 8 sm bo'yi, 16 li MDF'dan qilingan. Oddiylari 17 ming so'm metri. Demak 22 ming so'mdan tushadi. Lekin uyni vashi zo'r ochib berayotgan, ofislarni ham zo'r ochib berayotgan. Endi ma'nolari qanaqalari bu? Bularni ham bir o'z ma'nolari bo'lsa. Bular ham klientlarning xohishi bilan har xil razmerda yasash imkoniyatimiz bor. O'shanga yasalgandan keyingi klient ko'rib, o'shanga qarab zakaz beraman desa degan maqsad. Abrazizlar bular. Bular abrazizlar bor. Endi o'sha videoda boshida aytib o'tganim plintslarda hamda assortimentni birinchi bo'lib ko'rib o'tinglar, o'zlaringiz bir baho beringlar. Assortiment o'ta bomba va keyin bu yevrasi ham bor-a? Da, yevro plints yaqinda yo'lga tushdi. Mana yevro plintsimiz ham bor. Bitta ranglarni baho berasizlar. Keyin kimgadir zarur bo'lsa, screenshot qilib turib, mashinasidan kerak bo'lsa mana shundan kattaroq obyomda olmoqchi edim, yo'q bo'lsam sizlar bilan o'sha billa ishlamoqchi edim deganlar bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bular necha pullardan bo'lyapti? Kvadratimi, donasimi, qanaqa bu to'g'ri? Metriga yuradi 17 ming so'mdan. Metriga hozirgi kundagi narxi. Hozirgi kundagi narx. Iyunda bu videoda olyapmiz. Shu orada yana bitta narsa. Xo'p, shular hammasini aytyapmiz. Videoni boshida ham aytib o'tdik. Buni ustasidan rostdan ham muammo bo'lmaydimi? Umuman ustadan muammo yo'q. Haqiqiy dekor qoqadigan yoki laminat qiladigan eshikchibonlar hammasi bir ko'rganda qilib oladigan narsa. Umuman ustadan montajdan muammo yo'q. Ustadan va montajdan. Yangi narsa bo'lgani uchun ko'pchilik shu savolni beradi, lekin muammo emas montaj qilish. Demak, o'sha hali postoyanni dekor ishlab yurgan ustalar buni bemalol o'zi qo'yib oladi, o'sha o'rnatib beradi. Bemalol. Mana ustalarga agar kimlardir bu videoni ko'rib turgan bo'lsa, usta tanishlaring bo'lsa, bir qator jo'natib qo'yasizlar. Oqtar yurganlar bo'ladi, obязательно. Hech bo'lmasam o'zingiz nima ishlatmagan taqdiringizda ham shuni jo'natsangiz, qandaydir soha bo'ladi. Qolib tursa biz xursand bo'lamiz. O'zlaring ko'rganlaringiz assortiment vashi zo'ri. Qatti videoga olishni bilmayapman, to'g'risi assortiment zo'rligidan va chiroyliligidan. Olganingizdan keyin
yüzüm, oşa, ben bitti. Kafede bile ben, kafede 30 zor açıp koyuyor bu. Şuna kadar zor açıp koyuyor. Bir de bağırıp, mesela oturduğum yüzüm ki, hani, tabii atmosferi, hani, bize, mize, bunu ne zelemez de. Hemen oldu ki uzatıp bizi, neme için bitti, akfe eşi romları bilen ve termopanellerde namunası turuptu. Degan savol bo'lishi aniq. Bu akamizda, ya'ni shu filmada o'zi aslida Akfa Eshirom tayyorlab berishar ekan. Bu to'g'risida ham kimgadir zarur bo'lsa, bemalol murojaat qilsalaring, asosiysi bularda katta abiyom deykan. Shunchaki bitta ikkita ustachalar nima emas ekan, yaxshigina abiyomda yasab berishar ekan, xohlagan razmeringizda va o'rnatib berishi bilan Toshkent shahri ichida kelishilgan holatda, xudo xolasa keyin razmerlari va termopanellarda mana o'zlaringni ko'rasizlar. Mana shunaqa qalinlikda bo'ladi. Kim qiziqqan bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib, savollaringizga javob olishlaringiz mumkin. Agar biz savolni to'liq berolmayotgan bo'lsak, o'zlaringiz murojaat qilib, savollaringizni to'liqroq berib, javob olishlaringiz imkoniyati bor. Shu joygacha ko'rganlar, bittadan like bosib, kamchilik xatolarimizga uzr so'raymiz. Albatta kamchilik xato bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsangiz, kamchiliklarimizni yo'qotishga harakat qilamiz. Ko'rishguncha qolamiz, pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar.